Davlat xavfsizlik xizmati va bojxona organlari hamkorligida Toshkent shahrida o'tkazilgan tezkor tadbirda 1996-yilda tug'ilgan shaxs boshqaruvidagi Spark avtomashinasi Chilonzor tumanida to'xtatilib tekshirilganda, uning salonida 15 dona kapsulada pregabalin kuchli ta'sir qiluvchi moddasi borligi ma'lum bo'ldi. So'ngra tezkor tadbir davom ettirilib, ushbu dorilarni sotgan 1991-yilda tug'ilgan fuqaro ham qo'lga olindi. Kimga tegishli bu? Militsiya. Yana bormi? Uchinchi to'rtta dona bor. Ha, bu yog'ini ham ochganimizda xuddi shunaqa zip paketda to'rtta kapsuladan iborat. Tarkibida nima modda bor, buni bilasizmi? Pregabalin. Uyingda shunga o'xshash noqonuniy moddalar bormi? Bor. Aniqlanishicha, mazkur fuqaro Chilonzor tumanidagi xonadonida narkolaboratoriya tashkil qilgan. Nima bor ichida buni? Pregabalin moddasi bor edi. Kim tayyorlagan? Berilgan pregabalinni фасовка qilgan kapsula. Kapsulani tayyorlagan. Kapsulani lokatsiya orqali olganman xolos. Ushbu manzildan 955 gramm va 538 dona pregabalin, 227 gramm va 28 dona tropikamid, 16 kilogramm trilon B hamda sintetik narkotiklar tayyorlashda foydalaniladigan prekursorlar, katta miqdordagi kapsula va flakonlar olindi. Kim o'rgatgan buni tayyorlash sizga? Belgilanmaysizlar orqali. Hozirda ushbu shaxslarga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Hurmatli fuqarolar, kundalik hayotda giyohvandlik vositalari savdosi bilan bog'liq holatlarga duch kelsangiz, Davlat xavfsizlik xizmatining 15 20 qisqa raqamiga qo'ng'iroq qilib xabar bering. Shaxsingizning sir saqlanishi kafolatlanadi.